Oyoqning tovoni. O'kcha. O'kchi? O'kcha. O'kcham qurib ketdi deb aytadilar. Doka. Takana. Pakana? Kalta demoqchimisan? Takana. T. Gerdaymi? Qonqayma. Qonqayma? Qonqayma. Qaymoq. Mo'ylov. Birt. Bir Birt. Uchta harf. и anuni qara. Bir qo'yyapti. Ey, birting вообще yarashmadi. O'zi bilardim mo'ylovim yoqmasligini. O'zing qil. Loppa. Kichkina bo'lgan paytimizda oyim opamga ish buyurardilar, opam manga ish buyurardilar. Man keyin ularga qarab turib loppa derdim. Yalang'och. Taylak. Tailand? Tailandda lekin yalang'och, ehtiyot bo'linglar. Ehtiyot bo'linglar. Chaqaloq. Pepe. Papa. IPP. Nima fa? Yo'q, Pepe emas, Pepe. Sening Pepeng bormi? Taglik. Albatta, Chicago. Bizga o'xshagan pepelari bor bo'lgan insonlar uchun Chicago. Chicago eng nozik terilarga ham mos keladi. Sababi u gipoallergen hamda paxtasi Amerikadan keltiriladi. Toshkentda, Xorazmda, xullas butun O'zbekiston do'konlarida izlang.